Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi tomonidan Yakkasaroy tumanida o'tkazilgan press-turda bugungi pandemik vaziyatda yurtdoshlarimizni ijtimoiy himoya qilish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash masalalariga e'tibor qaratildi. Kam ta'minlangan, yolg'iz va o'zgalar ko'magiga ehtiyoji bor fuqarolarga saxovat ko'maklari ko'rsatishning keyingi bosqichlari yuzasidan ham fikr almashildi. Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi tomonidan tashkil qilingan press-turda ta'kidlangandek, Yakkasaroy tumanidagi 20 ta mahalla fuqarolar yig'indi. 106377 nafar aholi istiqomat qilmoqda. Aholining 32 nafari kam ta'minlangan oilalar ro'yxatiga olingan. Shuningdek, 274 ta ijtimoiy yordamga muhtoj bo'lgan fuqarolar, 196 nafar nogironligi bo'lgan shaxslar, 118 nafar yakka yolg'iz keksalar mavjud. Ushbu ehtiyojmand oilalar bilan ishlashda yangi shaffof va adolatli tizim yo'lga qo'yilgan. O'tgan davr mobaynida Toshkent shahar mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmasi qoshida tashkil qilingan homiylik, xayriyalarni muvofiqlashtirish va volontyorlik markazlari orqali 4000 dan ortiq ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar moddiy qo'llab-quvvatlandi. Pandemiya davrida 45 ta qurilish va 78 ta ishlab chiqarish korxonasi faoliyati qayta tiklandi va shu ishsizlar oilalarni 369 ta a'zolari mazkur korxonalarga ishga joylashtirildi. Saxovat va ko'mak umum harakatidan hammalaringizga xabaringiz bor. 200 dan ziyod tadbirkorlar tashabbus bildirdi va tumanimizga 2 milliard 927 million so'm mablag' jamlandi. Shundan 2 milliard 178 million so'mi sarflandi. Press-tur davomida tumanda saxovat va ko'mak umum xalq harakati doirasida amalga oshirilayotgan ishlar haqida ham batafsil ma'lumot berildi. Qayd etildiki, umum xalq harakati doirasida 1000 ga yaqin kam ta'minlangan va ehtiyojmand oilalar nomiga plastik kartochkalar ochilib, ularga 500 ming so'mdan pul mablag'i o'tkazib berilgan. Temir daftarga bizning mahallamizdan 9 nafar oila ro'yxati shakllantirildi. Ushbu ro'yxatga olingan fuqarolar, ularning oilalari o'rganib chiqildi. Haqiqatan ham shu oilalarni ehtiyojmand oila, ya'ni temir daftarga tushishi o'z tasdig'ini topgandan keyin nimaga muhtojligi, oziq-ovqat masalasiga muhtojmi yo dori-darmonga muhtojligimi to'g'risida axborotlar olib, o'z vaqtida ta'minlandi. Bugun kunga kelib 4 ta bugun oila temir daftarimizda qolgan. Matbuot anjumanida tumanda koronavirus tarqalishi sababli vaqtincha ishsiz qolgan, daromad manbasini yo'qotgan va og'ir ahvolda kun kechirayotgan kishilarni qo'llab-quvvatlash, ularga yordam qo'lini cho'zish dolzarb vazifa ekani ta'kidlanib, moddiy yordam va ko'makka muhtoj oilalar ro'yxatlarini to'g'ri va haqqoniy shakllantirish, ajratilgan mablag'larni adolatli tarqatish ishlari qat'iy nazoratga olinganligi qayd etildi. O'tgan davr mobaynida 196 nafar nogironligi bo'lgan va 118 nafar yolg'iz keksalarning har biriga 1 million so'mlik oziq-ovqat, dori-darmon va boshqa mahsulotlar yetkazib berildi. Hayr tarafasida shu 1 million 200 endi yordam berishdi. Men kasalman. Keyin 2 ta yetim bolam bor. Boquvchim yo'q. Shu pensiyada yashaymiz. Yana men yordam berib turishdi. Matbuot anjumanida koronavirus kasalligiga chalingan fuqarolarning uy sharoitida davolanishi, ularga zarur tibbiy xizmat ko'rsatish sifati haqida ham ma'lumot berildi. Qayd etildiki, tumanda 4 ta oilaviy poliklinikalarda 14 ta mobil guruhlar tashkil etilgan bo'lib, ular 44 turdagi dori-darmon va tibbiy uskunalar, gigiyenik vositalar bilan ta'minlangan. Hozirgi kunga qadar ushbu mobil guruhlar orqali 2000 ga yaqin fuqarolarga tibbiy xizmat ko'rsatilgan. Tumanda keksalar va nuroniylar salomatligini asrash, ularni sog'lom turmush tarziga jalb qilish maqsadida har kuni 5000 qadam shiori ostida piyoda yurish aksiyasi olib borilmoqda. Har bir mahallada karantin qoidalariga amal qilgan holda keksalarimiz tong sahar va kechki vaqtda sog'lom hayot sari qadam tashlamoqda.